Esselamu Aleyküm sahavat peşe insanlar. Oğlum Şanyazov Fakhreddin 2012 yıldan beri ciğer serios kasalligi bilen kasallangan. Oğlum Fakhreddin köp joylarga davolanıp geldi. Oxirgi paytda hozir qorniga su yig'ilib kundan kunga og'irlashib bormoqda. Har iki oyda o'g'lim Fakhreddin Toshkent virusologiyaga borib davolanib keldi. Doktorlarga oxirgi natijasi Hindiston davlatiga borib jigar tavsiyasini maslahat berishdi. Shu o'g'limda hozirgi paytda bizga shu Hindiston davlatiga borib jigarni ko'chirish uchun 300 ming dollar mablag' ketar ekan. Bizlarga hozir shu mablag' yo'qligi tufayli hech ilojini qilolmayapmiz. 3 nafar farzandi bor. Voyaga yetmagan holi yosh. Dadam necha yillardan beri kasallik bilan davolanib kelmoqdalar. Hindistonga olib borib operatsiya qilish uchun mablag'imiz yetmayapti. Dadam tuzalib ketishini xohlayman.